Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ko'rib turganingizdek, 67-maktab, ya'ni Iftixor Ziyo o'quv markaziga tashrif buyurdik. Bugun o'quvchilari sertifikatlar bilan taqdirlanadi. Hozir hamma ota-onalar ham, o'quvchilar ham shu yerda. Iftixor Ziyo o'quv markazining 3 dona filiali bor: Bo'stonda, Gudursinda, Qirqizobodda. Xohlagan yerda o'qishlaringiz mumkin bo'ladi. Xohlagan turdagi darsliklardan kurslarni o'zlashtirishlaringiz mumkin bo'ladi, aziz yurtdoshlar. Batafsil yanada ma'lumot olish uchun ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz, bemalol bog'lanishingiz mumkin. Yaqinda ham omad, buni tayinda ham katta mehnatlar yotibdi. Hammasini tushunib, bilib, ko'rib o'tiribmiz. Bundan bu yaqinda ham charchamaysan. Gulni onangga olib borib berasan. Iftixor o'quv markazi nomidan tashakkurnomani dadang bilan opangga olib borib berasan. Ina bu sovg'a student bo'lganda o'zing ishlatasan. Omad. Yesjonova Gulli 189 ball. Opangizga berib qo'yasiz bizning nomimizdan. Buni ham opangizga berib qo'yasiz. Sizni qizni yetishtirgani uchun, tarbiyalagani uchun. Bu bo'lsa Iftixor Ziyodan sizga подарки. Choy ichasiz, bloknot yozasiz. Omad. Qadirberdiyeva Charos 189 ball. Ava. U opa Gul bilan ne opasina? Otabek. Matkarimova Mashhura 189 ball. Opangga, Shirin opangga berib qo'yasan. Kichkinaga bersa ham bo'ladi. O'zini подарка sidan bering. Bekchanova Mohinur shundik farzand o'stirgan, tashakkurnoma, gullar sizga. Yutuqlar ham sizniki, bizaki, xudo xolasa. Salomat bo'ling. Markazim o'qishlaringizda rivoj, kelasi ishlaringizda omadlar bo'lsin. Ro'zimboyev Tolibjon yuqori ball bilan o'xshaydigan o'quvchimiz, matematika ustoz bo'ladi, xudo xolasa. Farahot va Mehrinsa. Berdiboyev Dilshodbek aviatsiya uchuvchi. Gel. Ishlaringizda rivoj bo'lsin. Omad tilaymiz. Jumanazar Dilshodbek kimyo ustoz kelajakda. Grant. Молодец, barakalla. Omad tilaymiz o'qishlaringizda. Ibadullayeva Tursunoy grant, geografiya ustoz. Tabriklaymiz sizni. Ishlaringizda, o'qishlaringizda. Rajabboyeva Suraya matematika ustoz. Tabriklaymiz. O'qishlaringizda omad bo'lsin. Qovuljonova Mahliyo. Yeah.